Assalomu alaykum va rahmatulloh aziz birodarlar. Alloh kamlar bo'lsin, Allohning tavfiqi bilan. Mana sizlar yuborayotgan har bir moddiy yordamlar bilan, hadiyalar bilan, ihsoninglar bilan mo'min musulmonlarni xizmatiga shay bo'lib turmoqdamiz. Alloh subhanahu va taolo qilayotgan har bir ihsoninglardan rozi bo'lsin. Bizlarni amallarimizni ham husni qabul qilsin, oxiratimizga zaxira qilsin. Bizlarni bu dinda toatda qoyim va doim qilsin. كان بالي لا يبالي كيف أمري كان عقلي في ضلال ظل أجري إنما